Merhabalar, sizlar bilan o'sha men Minecraft. Bugungi videoda hammaga rahmat, 208 obunachi bo'ldi. Endi men Minecraftda ya bu Minecraft tortish yo'llarini o'rgataman. Sizlar undan oldin kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Endi biz lever kompotga yetib olishimiz kerak. Chunki ana 500 ta bo'lib 300 nechtayam bo'lsam, do'stimlar bilan videoga olaman, keyin birga bo'lishim shart. Undan keyin dadam, bilasizlar, noutbuk beraman dedi. Keyin men nima qilaman noutbukda? Albatta stream qilaman. Qani desanglar, men o'sha nima edi, Minecraftda o'ynayman. Telefonda ham o'ynasa bo'lar a, но bilmadim, boshqa serverlarda o'ynaymanda bo'lmasa. Так, короче, ketdi gapni ko'p gap qilmasdan. Так, короче, sizlar birinchi telefonda o'ynaydiganlar uchun mana shunday telefoningizni yoqasiz. Sizlarga Aha Games degan kanal joy kerak, ya'ni mana bolalar, mana shu Aha Gamesga kirasizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, hozir kirsin, telefonim sal qotyapti. Aha Games. Endi sizlar qidiruv chiqadi bu yoqda. Bu yerga nima deysizlar? Bu yoqqa meniki chiqmasa uzr, Mastercraft deysizlar. Hozir qanday bu? M A S kichkina bilan yozadi. N M A S R K R A F Craft deymiz, yuklab olmoqda. Mana bola, sizlarda mana shunaqa, mana bola, mana shu turgan Mastercraftni tortasizlar. Menda tortilgan bu Minecraft. Yo'q, man uni tortaman haliroq. Yo'q, man uni tortganman. Aytgancha, bu Minecraft tortmanglar, mana Mastercraft eskini, chunki bunda sizlar eski, ya'ni hali Javadan ham eski Minecraftda. Mana bolalar, Mastercraft desanglar, Mastercraft craft deysizlar. Keyin shuni shunday bosasizlar bolalar. Keyin yuklash chiqadi, sizlar ana shuni nima qilasizlar? Keyin hozir kirasizlar, mana Mastercraft. Endi skin qo'yish bu yerga sizlarga endi nima kerak bo'ladi albatta. Sizlarga buy skins deb yozasizlar Play Marketga kirib, ya'ni nima, menda telefon boshqacharoq, ya'ni o'zim qilib qo'yganman, mana shunaqani tushunmaysizlar sizlar. Так, qaranglar, tushunasizlar to'g'ri ba'zilar. Play Marketga kirasizlar. Bu yoqqa endi buy skin deysizlar. Mana bolalar, hozir qidirmoqda. O, mana. Skins ana hozir. Buy skin. Menda bori qaysi edi? Boshqalarini yuklamaysizlar, chunki ularda bo'lmaydi. Hozir boshqatdan. B U S K I N S skins. Hozir qidirmoqda. Короче, bu skin deganinglarda bola boshida chiqishi kerak где-то. O bu skin. Yo'q, chiqmayapti-yu bola. A, короче, sizlarga qisqa hozir hozir bola. Menda chiqmayapti, uzr sizlar. Nomi nima ekan? Mana, короче, mana shunaqa Minecraft beta mana shunaqa turadi sizlarga. Короче, mana skinsga kirasizlar. Xohlagan skins qilasizlar. Masalan, men hozir masalan mana uni qilmoqchiman a. Menda bor o'zi. Так, bunday qilasizlar, reklama ko'rishinglar kerak. Sizlar menda reklama turasiz, chiqish kerak edi, menga reklama chiqmadi. Mana bolalar. Menda вообще ko'p skinslar bor. Kompot, manovi, eng zo'ri Herobrine. Keyin manovi yoqadi menga, manovi, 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 manovida yuraman men. Eng zo'r mash. Bedrocklik manovi o'zim skinisim, bilasizlar. Так. Qani endi unaqa qilasizlar endi. A, o'sha endi Mastercraft tortilgan bo'ladi. Tortilmasa qisib turadi. Так. Mana Mastercraftga endi kirasizlar. Kirib olasizlar, bola. Tezroq bo'lishim kerak, chunki bittasi telefon qilyapti. Yo. Bilet, bilet ketaman. Nima bo'lganinglarni o'zinglar bilasizlar. Internetni o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi endi. Keyin endi так, qani, nima desa bo'ladi endi? Nima desa bo'ladi? Ha, mana tortmayapti. Mastercraftga kirasizlar endi. Mana shunaqa bo'ladi turishi. Aha, skinsga kirasizlar, mana. Hozirgi skinslaringlarga mana. Mana skinsimi? Так, mana. Bo'l. Hozir qotyapti. O. Mana, bola, ko'rdinglarmi? Ha, aytgancha bu skins bolaga ko'rinam desanglar, ha, ko'rinadi. Bu bola hammaga.